Nima qilyapsiz? Ha, basharani tozalab bering dedingiz. Bu basharani qaynatish kerak. Qo'lingizni torting, qo'pol. Uka, mijozlarga qo'pollik qilyapsan, ishdan bo'shading. Pashole. Menga umuman vaqt ajratmaysiz. Qachon qarasa kompyuterxonada yurasiz. Bir haftada bir marta ko'rishamiz. Jonimga tegib ketdi. Seni jag'ing tinami? Jag' jag' qilaverasan. Botoks qilib qo'yaman lavingni. Namuncha qo'polsiz? Boring, yo'qoling. Ukalarim, mana shu tarvuzni tushirib beringlar, pullaringlarni beraman. Namuncha qo'polsan, ishlamayman sen bilan. Uka, sen chelevik paukka o'xshab sakraysan hozir. Ishon, mana ko'ringlar. Bitta sakrab ber. Ey, yosh bolalar bilan nima qo'pol hazil qilyapsan? E, Mavr aka, yo, bolalar bilan hazillashib o'ynayapsiz. O'z qayerga ketyapsiz? Ha, bu mashinaga yangi balon ko'rib kelay deb ketyapman-da. E, Ma'mur aka, mana barshinalardan ishlating, jahon standartlariga ham javob bera oladi. Yamalarni ko'rmaganday o'tib ketadi. Dadam ham bitta balon qo'ydirgan ekan, bir oyga qolmay lisiy bo'lib ketibdi. Barsni olib kelyapman meni. Ha, bo'pti, barsdan olaman bo'lmasa. Nomad aka, assalomu alaykum. Olmangizdan bitta bering. Yo'q, tiqilib qolgan. Ye, Nomad aka, nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Uraymi? Uraymi? Nima qiling? Nima qiling? Nima turing? Nima turing? Ye, Nig'mat aka o'pkasi chiqib ketdimi? Ye, Qo'pol.